Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Demak, bugungi darsimiz o'zgacha bo'ladigan umiddaman, chunki bir murojaat bo'ldi, ya'ni kelin murojaat qildi va aynan shu murojaat sababli bugungi videoni chiqarishga qaror qildim. Bu ko'pchilikka manfaatli bo'lishiga ishonchim komil. Va shunaqa holat bo'ldi bugun. Turmushga chiqqaniga 12 yil bo'lgan bir kelin keldi, aytdiki, "Menda juda ham ko'p kasalliklar bor." Va o'sha tanamda kasalliklar bor, asabiyman, farzandlarimdan alamimni olaman va bu vaziyatda nima qilishni bilmayman. Savol-javoblar o'tkazgan vaqtimda, savollar bergan vaqtimda shu narsa aniq bo'ldiki, ya'ni bu hammasi qaynona bilan bog'liq. Siz aytishingiz mumkin, qanaqasiga qaynona bilan bog'liq deyishingiz mumkin va aynan biz hozir shuni ko'rib chiqamiz sizdan. Va bu holatni ko'rib chiqdimki, ya'ni qaynona bilan bog'liqlik tomoni shundaki, bu qaynona manipulyator qaynona. Manipulyator. Siz kimdir eshitgan bo'lishi mumkin, kimdir eshitmagan bo'lishi mumkin manipulyatorlar haqida va siz bugun siz bilan biz aynan bugun manipulyator qaynona haqida suhbatlashamiz. Manipulyatorlar nima va ularning bilgilari nimalardan iborat? Ular bilan qanaqa munosabatda bo'lish kerak? Bularni ko'rib chiqamiz. Eng qizig'i kelin qaynonasini manipulyator ekanligini bilmaydi-da va har doim uni tuzog'iga tushiradi. Asabiylashadi, jahli chiqadi va yana bitta holat kuzatildiki, ya'ni bu kelin o'zidan kechgan. Manipulyator uchun o'zingizdan kechganligingizda foydasi yo'q. Bu sizga faqatgina ziyonga o'ynaydi. O'zidan kechganligi uchun ham unda turli xil kasalliklar va muammolar yuzaga keldi. Manipulyatorlar kimlar va ularda qanaqa sifatlar bor? Biz ularni nimada ko'rishimiz mumkin? Birinchi ulardagi sifat bu g'amxo'rlik. Ular g'amxo'rlik haddan ortiq qilishadi. O'g'li bo'lsa agar haddan ortiq unga g'amxo'rlik qiladi. Misol uchun tasavvur qiling, o'g'li misol uchun 15 yoshda bo'layotgan bo'lsa, o'zi mustaqil ovqat yeydi o'g'li, lekin u g'amxo'rlik qilib og'ziga tiqib qo'yish mumkin o'g'liga. Yoki unga nima yeyish kerakligini aytish mumkin. Qanaqa atrofdagilar bilan munosabatda bo'lish kerakligini. Agar ko'chaga chiqadigan bo'lsa, agar tasavvur qiling, mana bu tugma yopiq bo'lmayotgan bo'lsa, tugmalarini yopib olishing kerak, sen o'zing ehtiyot qilishing kerak, sen o'zing asrashing kerak degan g'amxo'rlik orqali manipulyatsiya qiladi. G'amxo'rlik orqali. Va hozir xulosa qilishga shoshmang, chunki uni juda ham ko'plab sifatlari bor va bu sifatlarni aytaman. Bu o'g'il uylanadi. O'g'il uylanganidan keyin bu g'amxo'rlikni hali u o'g'lini keliniga topshirgani yo'q. Tushunyapsizmi? O'g'lini hali keliniga topshirgani yo'q, chunki ishonmaydi. G'amxo'rlik o'zi qiladi. Kelini bor, uni ayoli bor, u haqida g'amxo'rlik qilishga va u har doim so'raydi o'g'lidan. Ovqatlaring mazalimi? Vaqtida ovqatlanyapsanmi? Vaqtida dam olyapsanmi? O'zing ehtiyot qilishing kerak, o'zing asrashing kerak. Unaqa bunaqa haligacha yosh bolaga g'amxo'rlik qilganday g'amxo'rlik qilish mumkin. Mana oddiy misol. Va ularda aynan shu g'amxo'rlik orqali bu manipulyatsiyani biz ko'rishimiz mumkin. Sizda aytishingiz mumkin, Firdavs, sen noto'g'ri gapiribsan. Sani fikrlaring xato. Buni siz bilishingiz uchun buni qilamiz. G'amxo'rlikni keling 3ga bo'lamiz. Ya'ni manipulyatorni yaxshiroq bilishingiz uchun. Normal holati bor g'amxo'rlikda. Normal holati bor. Ikkinchisi o'rta darajasi bor. Uchinchisi yuqori darajasi bor. Yuqori darajasi. Xo'p, farqi nimada? Normal holatda endi 15 yoshli bolaga kechirasiz, uni og'ziga ovqat tiqib qo'yishingiz yoki unga g'amxo'rlik qilishingiz bu saligina normal holat emas bu. Normal holat qanaqa? Ya'ni u o'zi yordam so'ragan vaqt, "Aya, kimlarimni dazmonlab bering, aya, kimlarimni yuvib bering" deb o'zi so'ragan vaqtda g'amxo'rlik qilish bu norma bu. Ko'rdingizmi? Endi normadan, ya'ni o'rta darajasini ko'ramiz. Normadan yuqori bo'lgan darajasini ko'ramiz. Bu qanaqa? Bu misol uchun ovqatini oldiga olib kelib qo'yishi, misol uchun yoki farqini ajratishingiz mumkin normadan salgina yuqori bo'lgan daraja. Patologik yuqorida yuqori holati 15 yoshli bolani og'ziga ovqat berishi, uni kiyimlariga g'amxo'rlik qilishi yoki uni o'zining alohida xonasi borda kechqurun soat 12 ta kirib ketishi xonasiga kirib boradi xonasiga bolani shaxsiy zonasini buzadi. Bu g'amxo'rlik. Ha, uxlamayapsanmi hali ham? Nima uchun uxlamayapsan? Sen uxlashing kerak, sen yaxshi dam olishing kerak, sen ertaga yaxshi o'qishing kerak. Bu haddan ortiq. O'zi bilmagan holatda bolani manipulyatsiya qiladi. Mana oddiy misol. Yoki u qaysidir hozir o joyga kelamiz. U qaysidir qarorlarni qabul qilayotgan vaqtda sen ehtiyot bo'lishing kerak. Sen mana bular bilan gaplashmasliging kerak. Mana buni yurmasliging kerak. Mana buni qilmasliging kerak degan so'zlarni aytadi. Bu g'amxo'rlik. Ikkinchisi bu ochiqlik.
Ha, bunga yana bir misol keltiramiz. Hozir xayolimga keldi. Bu yerda yana bitta holat bor, g'amxo'rlik. Ya'ni endi uni ayoli bor. Ko'rdingizmi? Er bolasi haqida endi uni ayoli, kelini qayg'urish kerak. G'amxo'rlik qilish kerak. Yo, ona hali ham shu rolni qo'ya olmaydi qo'lga. Ya'ni hali ham u rolni bergisi kelmaydi. Hali ham g'amxo'rlik qiladi. Misol uchun o'zi so'rash mumkin, telefon qilib turish mumkin har kuni. Xuddiki yosh boladan g'amxo'rlik qilgani g'amxo'rlik qilish mumkin. Va keyingisi ochiqchasiga. Bu ochiqlik bu qanaqa? Tasavvur qiling, shunaqa holat bo'ladi. Men yaqinda bir rolni ko'rib qoldim. Kelin hamma ishlarni, hamma xizmatlarni qiladi-qiladi-qiladi-da. Adashmasam film edi. Hamma xizmatlarni qiladi-qiladi-qiladi. Keyin o'g'li kelishi bilan qaynona boshini boylab oladi yoki qo'liga lattani olib pol artishni boshlaydi. Ha, o'g'li kirib keladi, o'g'li shoshib qoladi. Aya, nima qilyapsiz? Nima uchun siz qilyapsiz bun degan payt, ham man qilmasam, mandan boshqa kim qiladi? Mandan boshqa kim tozalaydi degan ochiqchasiga qiladi bu narsa. Kelini ko'rib turibdi, bilib turibdi, gapira olmaydi. Gapirsa, yana ochiqchasiga bu jo'shib ketadi. Misol uchun ha, siz ish qilishni o'rgatmaganda siz qo'lingizdan ish kelmaydigan narsani aytishingiz mumkin. Mana oddiy misol. Bu ochiqchasiga o'sha biz manipulyatsiyani ko'rish mumkin. Va manipulyatsiyani eng zo'r, eng keng tarqalgani hech qaysi usul ish bermagan vaqtda kasal bo'lish. Manipulyatorlarning eng asosiy qo'lida turgan eng zo'r kartasi, eng zo'r fishkasi bu kasal bo'lish. U qaraydi, misol uchun g'amxo'rlik qildi, foydasi yo'q. Unga e'tibor berishmayapti. O'g'li ham ishi yo'q, eri ham ishi yo'q, qo'shnilarida ham ishi yo'q, foydasi yo'q. Ochiqchasiga hujumga o'tdi. Foydasi yo'q. Endi u nima qiladi? Endi u kasal bo'ladi. Bu kasal bo'lib yotib oladi. Birinchi kasal bo'lish ham birinchi uni qanaqa holat bo'ladi? Yolg'ondagi kasal bo'ladi. Ba'zida kasal bo'ladi. Keyin bunga ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin hamma moslashadi. Ha, demak, uni bosh og'riqlari vaqtincha o'tib ketadi. Ayasini bosh og'riqlari o'tib ketadi. Qaynonaning bosh og'riqlari o'tib ketadi. Keyin o'rta darajaga o'tadi o'zi bilmagan holatda. Endi qon bosimi ko'tarilishi mumkin. Endi oyoqlarida og'riqlar bo'lishi mumkin. Yana qanaqadir holat bo'lishi mumkin. Uchinchi yuqori darajasi, ya'ni ular ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bunga ham ko'nikishdi. Ya'ni biladi ayasining boshi tez-tez og'rib turadi. Biladi ayasida og'riqlar paydo bo'ldi yoki o'sha dadasida og'riqlar paydo bo'ldi. Endi biz faqat o'sha kelin mavzusi bo'layotgani uchun qaynonaga urg'uni beribman ko'proq. Ya'ni siz tushunarli bo'lish uchun, sizga tushunarli bo'lish uchun. Va yuqori darajada endi unda shunaqa kasallik bo'ladiki, bu kasallik xuddiki bedavo kasallik. Bu juda og'ir kasallik bo'ladi. Bu kasallikni davosini hech kim topolmasligi kerak. Bu kasallikni hech kim tagini yeta olmasligi kerak. Shifokorga boradi, shifokor aytadi, siz sog'lomsiz, sizda hammasi yaxshi, faqatgina mana bunday mamlakat qilsangizgina yaxshi bo'ladi deb aytadi. Ya'ni unga qanaqadir rejim tuzib berishi mumkin. Masalan, siz kechqurun 10 da uxlashingiz kerak, kam harakat qilishingiz kerak, kam yurishingiz kerak, to'g'ri ovqatlanishingiz kerak deydi. Siz ko'rasiz, bu manipulyator qaynonalar tuzalmasligi uchun ana shu qoidalarida, ana shu prinsiplarni buzib o'tishadi. Ular qoidalariga bo'ysunishmaydi. Chunki ular qoidalarga bo'ysunsa, dorisini vaqtida ichayotgan bo'lsa, u tuzalib qolishi mumkin. Shuning uchun dorisini ichish esdan chiqib qolishi mumkin, xayoldan ko'tarilishi mumkin. Shifokor aytdi, 10 kun davomida siz ko'chaga chiqmang degan bo'lsa, agar nima qilar, u ko'chaga chiqib ketishi mumkin. Issiq kiyinib yuring degan vaqtda u issiq kiyinmasdan yurishi mumkin, o'zi bilyanda yurishi mumkin. Va ovqatlanish, mana bunday ovqatlaning degan bir ratsioniga bir qo'shimcha foydali vitaminlarni kiritgan va kereksizlarni chiqargan bo'lsa, agar aynan kereksizga urg'u beradi, masalan, birdan yegisi kelib qoladi. Baliq yeyish mumkin emas, baliq yegisi kelib qoladi. Endi men ko'nglim tushyapti-da, nima qilishim kerak degan bir gaplarni aytadi. Yoki o'sha vaqt yotgan vaqt kimdir tanqid qilib, kimdir gapirayotgan bo'lsa, sirasi xafa bo'lib surishi mumkin. Ko'rasizmi? Bu manipulyatsiya, bular hammasi manipulyatsiya. Keyingisi kasallikdan o'tdi, keyin g'ibat. U, ya'ni o'ziga o'xshagan sheriklarni o'rtasida как lider bo'lish kerak, birinchi bo'lish kerak va u o'sha yonida, qo'shnilarda, qarindoshlarda nima bo'layotgan bo'lsa, hammasini g'ibatini qiladi. Ya'ni boshqalar bilan muloqotni yaxshi qilish uchun ular g'ibat qiladi, kimdir g'ibatini qiladi. Aslida bu haqida ham bir video chiqarishim kerak, darslik g'ibat haqida ham. G'ibat qilishdan asosiy maqsad nima? Diqqat markazida bo'lish.
boshqalarni kamsitish orqali o'zini shaxsiyatini ko'tarish, o'zini tan oldirish. Shuning uchun bundan ta'sirlanish kerak emas. O'zidan da yuqorida ko'rgan odamlarni g'ibatini qiladi. Mana oddiy misol manipulyatorlar. Ya'ni u kuchli ekanligini qaysidir ma'noda diqqat markazida ekanligini, u umuman unda xato yo'qligini o'zi-o'ziga ko'rsatadi. Manipulyator ko'chadagi insonlarni ham manipulyatsiya qiladi. Qanaqa qiladi? O'zi puli bo'lmasa ham eng qimmat narsalardan foydalanishi mumkin. Eng qimmat kiyimlarni kiyadi. Bo'ladi-yu hozir kredit chiqib ketgan, o'zi puli yo'q, oylikdan oylikka zo'rg'a yetkazadi, ammo kreditga eng zo'r mashina olib berish kerak. U eng zo'r televizor olish kerak. U eng zo'r eng zo'rlari faqat unga bo'lish kerak. Mana oddiy misol. Bu ham manipulyatsiya. Aynan eng zo'r kiyimlar orqali, eng zo'r mashinalar orqali o'zining ahvoli og'ir bo'lishiga qaramasdan turib, u atrofdagi odamlarni manipulyatsiya qiladi. Bitta so'z bor edi. Hozir ismiga tushadi. Ha. Men o'z xatti-harakatim orqali boshqalarning ko'zini shamg'alatib, men o'z maqsadimga erishdim dedi. Ko'rdingizmi? Ya'ni manipulyatorlarning prinsiplari shunaqa bo'ladi. Ya'ni boshqalarning ko'ziga yaxshi ko'rinish orqali ularning ishonchini qozonadi. Masalan, siz u odamni ko'rib turib xulosa chiqarasiz. Aslini bilmaysiz-ku. Ko'rdingiz, juda chiroyli, juda kelishgan, juda ham yaxshi, ammo yaqin munosabatda bo'lganingizdan keyin bildingiz, bu kak manipulyatsiya, bu niqob bu. Mana oddiy misol. Keyingisi ko'milish. Ha, qo'shilish keyingisi. Qo'shilish. Ya'ni u hammani hayotiga qo'shiladi. Misol uchun qizi bo'lsa qizini hayotiga qo'shiladi, o'g'li bo'lsa o'g'lini hayotiga qo'shiladi. Har doim uni prinsipi qo'shilish u. Va aynan qo'shilish orqali u shunchaki qo'shilmaydi. U boshqalar uchun qaror qabul qiladi. Masalan, tasavvur qiling, shunaqa holat bo'ladi. Masalan, bo'lishi mumkin, ha, o'g'il bilan kelin. Yoki qiz bilan kuyov. Yani shu ikkita vaziyat bo'ladi. Ya'ni u qo'shilish qanaqa bo'ladi? Misol uchun o'g'lidan har doim so'rab turishi mumkin. Ha, kelin qanaqa xizmat qilyaptimi? Sana kamchiliging yo'qmi? O'zi o'g'lini xayoliga kelgani yo'q ayolidan kamchilik qidirish. Yetti uxlab tushiga kirgani yo'q. Bu manipulyatorlar shunaqa gapiradi. Ertalab vaqtli turyaptimi? Soat 5 ga turyaptimi misol uchun? Vaqti ovqatlaring qilyaptimi? Sani kiyimlaring toza qilib yuvyaptimi? Ha, mana sani kiyimlaring yuvgani yo'q-ki. Bu kiyimni qancha vaqtdan buyon kiyib yuribsan? Mana bu yoqqa dog' tushib qopti. Mana bu yoqqa dog' tushib qopti. Sen endi butunlay boshqa insonsan. Sen o'zingga qarab yurishing kerak degan gaplarni aytadi. Aynan shu fikrlar orqali qo'shiladi. Yoki bo'lishi mumkin u o'sha qizining hayoti qiz bilan kuyov deb aytdik-ku, qizi bilan kuyov bo'layotgan bo'lsa, uni hayotiga qo'shiladi. Ha, ering senga yaxshi munosabatda bo'layaptimi? Ering senga qarayaptimi? Ering senga har doim sen azob bermayaptimi? Sen aytgan narsalaringni qilib beradimi? Uni qilib beraman buni. Agarda o'g'li yoki qizi bitta kamchilik aytadigan bo'lsa, misol uchun o'g'li kelin haqida bitta kamchilik aytadigan bo'lsa, bunga ayni muddao bo'ladi manipulyatorga. Ayni muddao bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. Ya'ni manipulyatorlarga siz onangiz manipulyator bo'ladigan bo'lsa agar, ayolingizni yomonlashdan ehtiyot bo'ling. Uni kamchiligini aytishdan ehtiyot bo'ling, chunki manipulyator aynan bitta shu kamchilikni ushlab oladi, bir umr uni istab qoladi. Xuddi uni eng zo'r qurolni qo'lga kiritgandek va bir umr istagan vaqtda undan foydalanib qolishi mumkin. Yoki bo'lishi mumkin, qizi, agar siz onangiz manipulyator bo'ladigan bo'lsa, siz kimningdir kelini bo'ladigan bo'lsangiz, siz hech qachon borib turib kuyovni kamchiligini, uni uydagi kamchilikni borib onangizga aytmang. U qo'shilishni yaxshi ko'radi va tepada bor qaror qabul qilish bor. Va u aynan o'sha vaziyat ushlab oladi, har doim buni ko'pirtirish uchun o'zi xizmat qiladi. Ko'pirtiraveradi. Ha, o'tgan safar sen menga mana buni aytgan eding. O'sha senga ering pul bermayotganligini aytgan eding. Endi pul beryaptimi? Senga seni urganligini, seni urishganligini aytgan eding. Endi seni urishmayaptimi? Senga qo'l ko'tarmayaptimi degan qo'shilishlar ko'p bo'ladi. Va qarabsizki, o'g'lini ham, qizini ham miyasi zaharlanadi. O'g'li ayoliga nisbatan unda salbiy munosabatlar shakllanadi. Qizi esa kuyovga nisbatan salbiy munosabatlar shakllanadi. Shuning uchun o'zingiz ehtiyot bo'lishingiz kerak. Bu manipulyatorlarda shaxsiy chegara bor-da. Har bitta insonning shaxsiy chegarasi bor mana.
hududu bor. Agar hududga manipulyator kirdimi, sizning hududingizga u istagan ishni qilib tashladi. Va bu sizga noqulay vaziyatni, qiyinchilikni tug'diradi. Xo'p, bu yerda yana bitta narsa bor. Manipulyator qaror qabul qiladi. Qaror qabul qiladi. U qiziga nima qilish kerakligini o'rgatadi. U o'g'liga nima qilish kerakligini o'rgatadi. U boshqalar uchun ham javobgar bo'lishni, qaror qabul qilishni yaxshi ko'radi. Mana oddiy misol. Demak, biz yuqorida e'tibor bergan bo'lsangiz, u qachon kasal bo'ladi? Qachonki mana shu hamma ishlari samara bermasa, foydasini ko'rmasa, kim u kasal bo'lishi mumkin? Shuning uchun u qaror qabul qiluvchi ham bo'ladi. Manipulyatorlar qaror qabul qiladi. Uyda erkak bor. Erkakning o'rniga qaror qabul qiladi. Masalan, aytadiki, biz tug'ilgan kunni mana bu 18-noyabrda qilmoqchimiz. Manipulyator ayol aytadiki, 18-da bo'lmaydi, 19-da bo'ladi. Shunaqa sabablar keltiradi. Shunaqa sabablar hech iloji yo'q atkaz qilishdi. Buni biling. Atkaz qilishdi umuman iloji yo'q. O'sha kuni bu ob-havoni ko'radi, osmon bulutli bo'ladi. Osmon bulutli bo'lganligi uchun mana kayfiyatim bo'lmaydi, mana sog'ligim yaxshi bo'lmaydi. Men ob-havoni ko'rdim. Shuning uchun 19-chislo kuni quyosh chiqargan. Shu kuni qilamiz. Xo'p, hamma 19-ga rozi bo'ldi. Eng qizig'i davom etamiz. Hamma 19-chisloga rozi bo'ldi. Hamma rozi bo'lganidan keyin endi tug'ilgan kun bo'ladigan makon tanlanadi. Zamon aniq bo'ldi, endi makon tanlanadi. Makon tanlanayotgan vaqtda bu qarab turadi manipulyator. Ko'rayapsizmi? Agar oilada 4 kishining o'rtasida kimdir dominant bo'layotgan bo'lsa, bu o'shani ko'rib turgan bo'lsa, dominant bo'lganligi. O'shani pozitsiyasidan kelib chiqib turib xulosa bildiradi bu. Ko'rdingizmi? Ya'ni baribir o'zingizni qo'yadi. Ya'ni ular aytadiki, mana bu joylar bor dedi. Hamma qaror qabul qilib, bu joyni tanlayotgan vaqtlarda u aytadiki, manipulyator yo'q dedi. Mana bu joyda bo'lishsin dedi. Men mana bu joyda o'tirganman. Mana bu joyda ovqatlar yaxshi. Shunaqa gapiradiki, u manipulyator sizga shunaqa faktlar keltiradi, siz uni inkor qila olmaysiz. Narx qimmat bo'lsa ham, joy yomon bo'lsa ham, sizga yoqmasa ham, baribir uni qabul qilasiz. Chunki uni asosiy maqsadi qayerda bo'lish emas, asosiy maqsadi aytgan joyda bo'lish kerak. Qaror qabul qiladi. U hatto qanday desam bo'ladi? O'sha o'g'lining hayotida, qizining hayotida qarorlarni ham u qabul qiladi. Shunday olib keladiki, qarorlar shunday u aytganidek hamma narsasi bo'ladi. Lekin eng qizig'i shundaki, manipulyator xato qildi. Xato qilganligini hayotda tan olmaydi u. Tan oldirishdi, bo'yniga qo'yishdi, unuting. U tan olgan taqdirda u nomiga tan oladi, yuzaki tan oladi. Va uni tan olganidan keyin qanaqadir mazasi qochib ketadi, mazasi qochadi va lech bir manipulyatsiyadan chiqib ketmasligi kerak. Tan olishi qiyin, juda ham qiyin tan olishi. Lekin o'zidan kuchli figurani ko'rdim, u tan oladi, majbur chunki. Tan olmasa bo'lmaydi, boshqa uni yo'li yo'q. Va eng qizig'i shundaki, u tan olganidan so'ng nima qiladi? Baribir o'zining pozitsiyasini saqlab qolishga harakat qiladi. Keyingisi birinchi bo'lishni ko'rib chiqdik. Birinchi bo'lishga yana bitta narsa misol keltiramiz. Masalan, bu manipulyator o'sha kelinchak yana bitta gapni aytdi-da, lekin dedi, "Meni bolalarimni juda yaxshi ko'radi" dedi. Firdavs aka dedi. Eng katta plusi shunda dedi. Eng katta plusi meni bolalarimni yaxshi ko'radi. Meni bolalarim bilan birga uxlaydi. Endi qaynotam yo'qlar, meni bolalarim bilan birga uxlaydi. Meni bolalarimga ovqat beradi, kiyintiradi, kirlarini o'zi yuvadi. Men shundan xursandman dedi. Yo'q. Buni tagida manfaat yotibdi. Ya'ni nima yotibdi? Birinchi bo'lish. Bolalar katta bo'lganidan so'ng aytadi, "Sizlarni men o'zim oq yuvib, oq tarab, kechani kecha, kunduzni kunduz demay maslar o'stirganman. Menga qilayotgan munosabatlaringiz shumi?" dedi. Vot manipulyat. Demak, yana bitta eng muhim narsa, manipulyatorda asosiy maqsadlari bor, hozir aytib o'taman bu narsani. Maqsadi nima buni? Va egoist, u o'zini juda ham yaxshi ko'radi. Juda ham yaxshi ko'radi. Diqqat markazida bo'lish xohlaydi. Birinchi bo'lishni xohlaydi. Mana egoizm nima ma'nosini ko'pchilik tushunsa kerak. Va yana, demak, uni maqsadi nima? Uni maqsadi har doim diqqat markazida bo'lish kerak. Har doim uni qarorlari inobatga olinishi kerak va uni qarorlari bo'lish kerak. Va har doim nima deyishimiz mumkin? Hamma unga mehr ko'rsatish kerak. Hamma yaxshi narsalar unga bo'lish kerak. Har doim u qaror qabul qilish kerak. Misol uchun erkaklar ham undan qochadi. Uyda erkak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni er bo'ladigan bo'lsa, endi u ayolda eri o'tib ketgan, eri tirik bo'ladigan bo'lsa bundan qochadi. Chunki bu bo'lgan joyda albatta qanaqadir erkakning shaxsiyatiga tegadigan, erkak o'zini yerga urilgandek his qilayotgan hissiyot bo'ladi.
Mana oddiy misol. Hozir shu videoni manipulyatorlar ko'rayotgan bo'lsa, men ishontirib aytaman, ular hatto meni ham yoqtirmay qolishadi. Meni ham yomon ko'rib qolishadi. Bundan asosiy maqsad butunlay boshqa. Endi kimdir meni yaxshi ko'rish shart emas, bunga zo'r emasman. Men prosta o'sha vaziyatni aytibman, to'g'ri xulosa chiqarish uchun. Demak, maqsadi nima? Maqsadni aytib o'tdim, diqqat markazida bo'lish, har doim e'tiborda bo'lish, birinchi bo'lish. Xo'p, oqibati nimaga olib keladi? Agarda bu video darslikni manipulyatorlar ko'radigan bo'lsa, siz manipulyator kelin bo'lsangiz, siz manipulyator er bo'lsangiz, siz manipulyator qaynona, qaynota bo'layotgan bo'lsangiz, oxir oqibat sizga siz yolg'izlikda bo'lasiz, yolg'iz qolasiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, siz haqiqatan ham kasal bo'lgan vaqtingizda hech kim sizga umuman ichi yo'q. Umuman qaramaydi, chunki har doimgidek bu rol o'ynayapti deb o'ylaydilar. Uchinchisi, yolg'iz qolasiz, boshqa narsalar bo'lgani bilan sizda juda ham ko'p kasalliklar bo'ladi. Chunki vaqti kelib o'zingizni yolg'oningizga o'zingiz ham ishonib qolasiz va betob bo'lib yotasiz, yotib qolasiz. Va yolg'izlikda aytib o'tdim menimcha. Xo'p, yana nima ularda oqibatlar kutibdi? Shu yerda yozgandim. Va eng yomon tomoni shundaki, u atrofdagilarni ham kasal qiladi. Atrofdagilar ham kasal bo'ladi. Unga nisbatan soxta munosabatda bo'lishadi va ko'p narsani yo'qotadi. Manipulyatorlar ko'p narsani yo'qotadi. Biling. Xo'p, bu uchun nima qilish kerak? Manipulyatsiyadan chiqish uchun. Birinchi o'rinda siz o'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak. Qarashlaringizni va fikrlaringizni o'zgartiring. Insonlarga, atrofdagi insonlarga haqiqiy munosabatda bo'ling, soxta emas. Soxta munosabat qanaqadir manipulyatsiya qilish uchun qanaqadir rollar kiritmang. Ki imkoniyat darajasida atrofingizda o'g'lingiz, qizingiz bormi, ularni o'z holiga qo'ying, shunchaki. Ular bilganidek yashashsin, ular o'zi xohlaganlaridek yashashsin. Endi bilganidek degani toza xato qilsanglar aytib turasiz, lekin og'ziga borib ovqatni tiqib, u uchun alohida ovqatlar olib kelib, toza g'amxo'rlik qilib yuborish kerak emas. Mana oddiy misol. Demak, nima qilish kerak? O'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak. Fikrlaringizni o'zgartirishingiz kerak va kimnidir ko'zida yaxshi ko'rinish uchun harakat qilish to'xtatishingiz kerak. Birovni g'iybatini qilishni to'xtatishingiz kerak va manipulyatsiya qilish uchun turli xil ayyorona tulkilik sifatlarini ishga solishdan ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'ladi. Mana oddiy misol. Sizga bugun berayotgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi, adashmasam hech narsa qolib ketmadi. Maqsad nima? Maqsad kimnidir ayblash, kimnidir xato qilish emas. Va maqsad shunchaki qanaqadir foydali ma'lumot berish. Agarda siz atrofingizda manipulyatorlar bo'ladigan bo'lsa, ularni tuzog'iga tushib qolmang, chunki o'zingizdan kechmang. Xo'p, deng, o'z bilganingizcha qiling. Unchalik e'tibor berib turib, uni ko'pirtirib osmonga ko'tarmang, shundagina u tushunib yetishi mumkin. Va fikrlaringizni, so'zlaringizni o'rni bilan ochiqroq tushuntirishga harakat qiling. Sog' va salomat bo'ling. Darsimiz foydali bo'lgan bo'lsa xursand bo'laman va sizdan ikkita narsa talab qilinadi. Bu videoni ko'rish kerak bo'lgan tanishingizga yuboring, bu birinchisi. Ikkinchisi, albatta izohlarda savollaringizni va bu video darslikdan olgan ma'lumotlarni yozib qoldiring. Sog' va salomat bo'ling, keyingi darslarda ko'rishguncha.